Bir kun kutib o'zi ham zo'rg'a tutdim. Ha. Nima qilgan oka? Nima bo'libdi? Nima bo'lib qoldi? Nima muammo kerak? Bratishkamni nima urib tashladinglar? Bakrashga terib ketyapmiz. Nima biz oldimizga chiqdi brachka? Nima hoqi? Nima siz hammani sotib olgan odammisiz? Voy. Nima nima nima? Nima sotib olgan joyimisiz? Xodimni sotib olgan joyimi? Bratishkamni nima Nima urib urdinglar? ketaman? Foqimatmi? Nima bizni yo'limizga chiqadi brachka? Kim bu brachka mani yo'limga chiqadi? Okam bir payt siz akib qo'yibdilar, asabiylashmang oka. Men asabim buzishda hech kimni tanimayman. Mana nima ma'nosini bilasizmi? Bilmayman nima bularni. Bekordan bekor 15 sutkada oka. Nima qilasiz? Mayli, 15 Qo'lingizligini sutka. tashlang, men sizga yomon gapirmadim. Nima nima? Nima deysiz oka? Nima man bakrashgan o'g'lim ukamga sakrab ketyapti ukang. Bu qaysi qonunga bu bunaqa narsa? Yettaman gapirib qo'y ukangga. Shundoq bitta qarab, ukam xafa bo'lma deb qo'ying, duto uchunmasin oka. Nima nima u kim u manga u? Ha, o'zingizdan o'zingiz dang'illatib tashlagansiz oka. Buni ustiga mana to'pponchani qattan. Qo'lingizni menga sakramang. U sakrab. Yurtaman hozir. Ha, onasini emsin, mahallada turibdilar-da. O'zi mujrimisi Ha, shundoq burilingda, oka. Ukam gap yo'q deb qo'ysangiz bo'ldi, oka. Asabni buzish oqibati. Hayda bor. Voy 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 voy, oka, bir minut. Qochib. Asabiylashmang, oka. Nimaga o'g'irlab ketyapman vaqt kelimni? Ha? Asabiylashmang, oka. Asabiylashmang. Nimaga qochyapsiz? Ha, nimaga vaqt kelimni olib qochyapsiz? Ah, Zakib Hozir qo'yibdilar, oka. men hech kimdan qo'rqmayman. Mana nimaligini bilasizmi, oka? Paq etadi, oka, bittada tovon bo'lasiz. Mana nimaligini ko'ryapsizmi? Ha? sen bu. Ha? Baklashgani uchirib ketayotgan bo'lgansizlar. Uchirmanglar desa, oka urgansizlar. Endi jiyanimni urib olibdi. Kimga to'ppacha urib tashlam ukangni? Bunaqa bo'lmaydi erkak. O'li agar bitta gapingizga tushunganim yo'q, men bilan tashlab yuboring, uyat bo'ladi. Tashlayman. Uyat bo'ladi, oka. Nima nima nima? Ha, bu bilan nima qilasiz, oka? Qochib. Voy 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 voy. Hozir o'zingni bosib ketadi o'zingni mashinang. Opa. Hayda, hayda. Uni Nima to'psa? nima deysiz, oka? Nima to'psa? Ha? Nima to'psa? Nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Xohlasanglar to'y jangni o'ynayveramiz, oka. O'ynayveramiz. Bo'ldi, oka, ham besh olib qo'ying. Mujikka mujik. Lekin yosh bolani qaytib urmanglar, oka. Telegram postga kirib Sara match bot deb yozadigan bo'lsanglar, 600 mingtadan oshgan shularga botimizga chiqib keladi. Bunga kirib rasminglar bilan lokatsiyalarni tashlasanglar, sizlarga yaqin atrofda turgan chiroyli qizlarni chiqarib beradi. Olma videoga. Sizni nima qilaman o'g'lim, oka? Charchamang, oka. Olma videoga. Ikkiga urib, yaxshi yetib olinglar, oka. Olma videoga ikkinchi. Bo'ldi, oka, yaxshi yetib oling. Bo'pti.